assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun men sosiskali bulochka tayyorlab ko'rsataman juda ham oson tayyorlanadi oddiy xamir qilib olamiz unni men oldindan 2-3 marta elab oldim unimizga tuz shakar quruq xamir turish soldim droji ya'ni masalliqlar qanchaligi ekranda yozib qoldirdim yaxshilab aralashtirib olamiz tuxum chaqib soldim suv soldim suvimiz iliq bo'lishi kerak sut soldim sut ham bo'lishi kerak xona haroratida turgan hammasini yaxshilab aralashtirib yumshoqqina xamir khamar qilib olamiz xamirimiz tayyor bo'lganidan keyin ustini yopib plyonka sochiq bilan yopib issiqroq joyga bir soatga oshirishga qo'yib qo'yamiz xamirim oshib chiqdi stolimizga ozgina o'simlik yog'i qo'yib olamiz xamir olib yana qaytadan bir marta zuvala qilib olamiz endi uni bo'laklarga bo'lib olishimiz kerak shunaqa kichkina kichkina zuvala qilib bir xil kattalikda bo'lib olamiz Men 8 ta bo'lakka bo'ldim tayyor bo'ldi endi sosiska kerak bo'ladi shunaqa o'rtacha kattalikda xamirimizni bitta bittadan olib yoyib olamiz lenta qilib qolganini ustini yopib olib qo'yamiz chetga uzun qilib yoyib olib shunaqa lenta qilib olamiz videoda ko'ringanidek har bitta lentaga sosiskani o'rab chiqamiz xuddi shunaqa qilib bu xamirimizdan boshqa narsalar pishirishimiz ham mumkin sosiskani xohlamaganlar ichiga boshqa nachinka qo'yib pishirishlari mumkin non pishirsak ham bo'ladi bundan Juda ham yumshoq mazali chiqadi xohlagan narsamiz solib pishirishimiz mumkin ichiga hammasini xuddi shunaqa qilib o'rab tayyorlab olamiz juda ham mazali yumshoq chiqadi bu Videom qolganini tezlashtirdim o'ralishini yana bir marta ko'rsatdim hammasini tayyorlab bo'lganimizdan keyin patnesga terib olib bir dona tuxum sarig'iga ozgina suv aralashtirib ustiga surib chiqamiz hammasini yaxshilab tuxum sarig'i surib bo'lganimizdan keyin ustiga kunjut sepamiz oqidan ishlatdim men. bir yuz gradusda qizib turgan duxovkamizga 15-20 minut yoki usti qizargunicha pishirib olamiz pishib tayyor bo'ldi tayyorlab ko'rishlaringiz tavsiya qilaman juda ham mazali chiqadi hammaga yoqimli ishtaha kanalimga obuna bo'lishni unutmang keyingi videolarimda ko'rishguncha omon bo'ling